Assalomu alaykum obunachilar. O'tgan safar puli yengil qo'chqorchalarni olib kelib bering, Abdulla deganlar. Akmal ham bugun puli yengil qo'chqorchalarni olib keldi. Sovliq ham bor. Zot yo'nalishida sariq qo'chqor zo'rlari bor. Like Xudo bosib, xohlasa kanalga zo'r bo'ladi obuna bugungi bo'lib, video. ha, kommentariyada yaxshi fikr qoldirib turinglar. Qo'ylar zo'r kelgan. Ko'rsataverdikmi? Ko'rsatardi. Akalar, xudo xohlasa videoni oxirigacha ko'rib turinglar, sizlarga bugun arzon bo'ladi. Qani unda biz videolarimizni boshladik. Hammaga assalomu alaykum, YouTube kuzatuvchilar, kanalimizning ashaddiy obunachilari. Akalar, hozirda biz Namangan viloyati Namangan tumani Tepaqo'rg'onda arzonchilar qishlog'idamiz. Xudo xohlasa bugungi videoyimizda oxirigacha ko'rib turinglar, sizlarga bugun xudo xohlasa bir 4 partiya qo'y chiqarib beramiz, arzon narxlarda chiqarib beramiz aka. Xudo xohlasa qo'ylarni zo'rlardan olib ko'paytiraman deganlarga zo'rlardan kelgan aka. Bugun 2026-yil 1-yanvar hafta kuniga payshanba boshlangan kunlaring hammalaringizga fayz barakali bo'lsin deya, xudo xohlasa biz syomkalarimizni Abdullahi akamizni qo'y firmasiga yetib kelganmiz. Videoni boshidan bittadan like bosib turinglar, sizlarga bugun narxi arzon bo'laveradi. Assalomu alaykum obunachilar. Xudo xohlasa qo'ydi zo'rlari kelgan. Chiroyli chiroyli qilib, qisqacha dam qilib chiqarib beramiz. Ma'noli video qilib beramiz, qisqacha bo'ladi, xudo xohlasa. Ozgina sozg'ina deganida. Gap yo'q. Birinchi partiyalarga nechta aka? 4 dona urg'och qo'zilar. 4 dona, hammasi urg'och, ha? Hammasi urg'och. Xudo xohlasa zot yo'nalishiga qiziqqan akalarimiz uchun ozgina sozgina variantlardi. Hammasini qulog'ida sirg'alari bor ekan, ha? Ha. Hammasini o'ng qulog'ida sirg'alari bor mana. Xudo xohlasa qo'ylar qaranglar. Yuzlari oppoq variantlardi jonivorlar. Nomerlari ham xillashgan, Akmal. Aha, nomer necha? 72, 73, 74, 75. 74, 75, 76, 77. Nomerlarni oxiri, ha? Ha, oxiri Mana. mana. Gap yo'q. Gap sifatini mana bitta ko'rsatib qo'ydi mana. Qani? Mana. 76, 77. 77. Bunisi 75 bo'lsa kerak. Oxirisi mana. 74. Bunisi 75. 75, yo'q, mana 74, 75, 76, 77 ekan, ha? 77, ha. Gap yo'q. Bir xil ekan jonivorlar nomeri. Bir xil Xudo qilib xohlasa taqib qo'ydi bir xil hammasiga. taqib qo'ydi. Buni yosh oylik qanaqa aka bo'ladi? Yoshaylik shu bitta 5 oyligi bor. Aha. Qolgani 6-7 oylik atrofida. Qolgani 6-7 oylik atrofida. Xudo xohlasa bu zot yo'nalishiga qiziqqan akalarimizga Go'sht yo'nalishiga emas. zot yo'nalishiga mashalloh buni qo'yiladi yuzini qarang hoji aka. Jonivorni zo'rini olib ko'paytiraman deganlarga. Yuzi oppoq variantlarni. Bular qo'chqorda yurganmi, yurmagan? Qo'chqorda yurmagan, qo'chqorda yurgan bilan bu yoshda qochmaydi. Aha. Bu 6-7 oylikda bu chunki. Yana fevral, martlarda qo'chqor qo'shsa zo'r bo'ladi. Gap yo'q. Mana xudo xohlasa qo'chqorni qo'shib olaverasizlar. Holati ham yaxshi mana. Mana shu qo'chqorlar fevral, martlarda qo'shsa yana ham o'sib oladi-da, sal uzayib, Gap yo'q. sal Mana. etga to'lib oladi. Quvvat qilib oladi. Bo'ybasi necha chiqib qoladi aka? Bas 75. 75 ga olishaveradi, ha? Mana 5 oylik 70 chiqsa kerak mana yangi qo'zi. Gap yo'q. Buni narxi nechi pul aka endi bir joyga? Narx to'g'ri bir joyda olsa 4,5 dan qilib beramiz-da. Chiroyli qilib beraman, buni to'rttasini bir joyga olishsin obunachilar. To'rttasini olaman degan obunachilarga mayda chudasi yo'q. Aha. Video cho'zmaydi. 4200 dan qilib beramiz. Haligi 100 ming o'tdimi, 200 ming o'tdimi emas. 4200 da uylarga yetib boradi. Доставка sini O'zbekiston bo'ylab qilib beramiz. Tekisdan beraveraman aka buni bir joyga. Endi hisob tushmay qoladi-da bizga. Доставка siga ozdan qo'shib beriladi. 4200 dan baraka qilsak ham hozir доставка sini o'zi O'zbekiston bo'ylab bo'lgandan keyin o'zi 4 milliondan pul qoladi bizga. O'sha tekisdan aka Vodiy chiroyli qilib. bo'ylab bo'lsa 4 million 100 dan qilib beramiz. Vodiy bo'ylabga mana qarang, eshiting. Vodiy bo'ylab 4 milliondan, vodiy bo'ylab. Vohalaga 4 million 200 dan. Bo'ldi. Telefon Bor, qilib bor, chiroyli aka. qilib beramiz. Telefonni qilaverasizlar. Xudo xohlasa vodiylik akalarimizga arzon bo'lyapti. Toshkentdan emas, telefon qilishyapti. Toshkentgacha доставка bor, ha? Bor. Toshkentgacha 4 million so'mdan yetkazib olib borib beriladi. Sunnat bormi aka bir joyga Bor, olishsa? bor. Bu aytilyapti turgan narx nima emas. O'tib beriladi sunnatga ozgina ozgina. Gap yo'q. 4 million 200 dan O'zbekiston bo'ylab доставка si bor. 4 million 200 dan O'zbekiston bo'ylab vodiydan Toshkentgacha доставка si bor. Telefon qilaverasizlar. 4 million so'mdan оптом iga narx qo'yilyapti. Dona bo'ylab aka hech kim chiqarilgan narxda sotmasa kerak. Shunaqa. Endi bir xil bo'lsa ekan bu Akmal ham mana bu 5 oylik, bu 7 oylik. Ikki разница si bor-da bu. Gap yo'q, mana. Yo'q, bor. Telefon qilsa chiroyli qilib berasiz-da. Xayriga chiroyli qilib beramiz, o'tib beramiz. Mana qo'ylarni bir ko'ring. Ikkita uchta olaman deganlar 4 million 200 dan tanlab olaversin. Bir jup bir jup olishsa, mana oq yuz ham ketaveradi. Ha. 4 million 200 dan tanlab olishaveradi. Bir jup olgan. Orasida narxi sifati to'g'ri kelgan bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Keyingi partiyalarga o'tdikmi? Keyingi partiyada qo'chqorlar. Toza Hisori variantlaridan qo'chqorlarni zo'rini olib ko'paytiraman degan obunachilarimiz uchun. Zot yo'nalishiga qiziqqan akalarimizga suyakcha variantlardan qo'chqorlarni zo'rlardan kelgan ekan. Xudo xohlasa, soni ozgina, sozgina variantlardan bitta qo'ra qo'ylarni qaranglar, suyagi вообще yirik Bittasini jonivorlar. Ushlab ko'rsatanglar, shak kelib bo'ldi degan. Inshaalloh. Mana. Qo'ylar ko'ringlar. Qo'ydi. 80 chiqarsa kiraman. 80 chiqaradimi? Tishini ham qarab qo'yilishchi, yana qo'zi deb sotib. Qo'zi ekan-a? Qo'zi yo'q. Hali bir ancha o'sadi bu qo'yam. Ha, hali ancha o'sadi. Gap yo'q, jonivorlar. Bo'ldi. Mana yerda oxir boshqalarni bu qo'tirib o'tirmas. Oxir Bo'ldi, tepasi degan. Ikkita Jonivorlar. Oyoq qo'l uzuni, uchta Sal ixchamroq yaqinroq dumbaligi. Lekin mana toza Hisori ishqibozlarga kelamlar. Qo'ylarni ko'ringlardi. Jonivorlar zo'r, xudo xohlasa. Bu ikkinchi partiya. Videoni boshidagi manzilni aytmoqmiz, manzilni qaytarib o'tib ketamiz. Manzil Namanganda, Tepaqo'rg'onda, telefon qilaverasizlar. Ishlaring bitadi, xohlasa. Buni aka yosh oylik qanaqa bo'ladi? Yosh oyligi 11, 10, 11 oylikda. 10-11 oylik atrofida. 11 oylik atrofida. Mana. Hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Bo'yvasi nechiga beramiz aksariyat? Bo'ybasi 75, 80. Ikkitasi 80, uchtasi 75 dan chiqadi. Uchtasi 75, ikkitasi 80 dan mana. Ko'ringlar jonivorlarni. Mana shu ikkita bo'lsa qo'chqor ekan. Narigilar beri yaqinroq dumbaliroq ekan. Gap yo'q. Buni narxi qanaqa aka buni? Narxi оптом olishsa qarang, hamma o'zi qo'chqor 5 million, 5,5 million bo'lib ketdi. 5 olsa 4,5 milliondan qilib beramiz. 4,5 milliondan. 4,5 millionni доставка si O'zbekiston bo'yicha yetib boradi. Necha pulda o'tib berasiz aka 4,5 Shunday million? qilib o'tib beramiz. Jonivorlar. Yemga o'rgangan bular? Ha, o'rganganlar xolos. Mana yemini yeb turgan variantlardan ekan. Mana qo'yib turing. Bu dalavacha endingda yemda. Hali oz oz yeb turgan. Oz ozdan yeb Ha, turgan ha. ammo yeb ishlar xudo xohlasa yaxshi. Gap yo'q, soz qarang jonivor. Mashalloh. Mana. Hammamizga mana shunaqa toza qo'ylardan boqish nasib qilsin. Qo'yni qarang jonivor. Nechunasi ham zotga ham aytaveradi, chunki narxi baland emas. Gap yo'q. 4,5 millionda o'tib berasiz. 4,5 Qanchada o'tib milliondan berasiz? Sunnatiga o'tib beramiz. 100 dan o'tib beramiz sunnatiga. Chiroyli qilib beraman aka. Bo'ldi. Vodiy bo'ylab Toshkentgacha bo'lsa 4 million 300 dan qilib Bor beramiz. bor aka. Obuna. Ketaveradi. 4 million 300 ming so'mdan доставка si bilan. Telefon qilsa chiroyli qilib yana sunnatga o'tib berasiz. Ha, Hamma o'tib ham beramiz. olishsa. Ozdan chiqyapti. Ozma-ozma o'tib beramiz. Gap yo'q. Telefonni qilaverasizlar akalar, chiqarilgan narxlardan o'tib beriladi. Dona bo'ygacha aka mana bir juft yirigini jo'natdik. 4,5 milliondan tanlab olish 4,5 yoqadi. milliondan tanlab Ha, kimgadir olishadi. oyoq qo'l uzuni yoqadi, kimgadir kalta dumbaligi yoqadi. Gap yo'q. Telefonni qilib aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa qo'chqorlarda narxi arzon bo'lyapti. Olib qo'yinglar, bu narsalar keyin safar qaytarilmaydi ekan. Qo'ylarni bir ko'ring, sifati, narxi to'g'ri kelgan bo'lsa telefon qilaverasiz. Keyingi partiyalarga o'tiramiz bo'lmasa. Akalar, xudo xohlasa keyingi partiyalarga sariq ishqibozlarga yetib keldi. Soni ko'p emas, ozgina, sozgina zo'rini olib ko'paytiraman deganlarga, zot yo'nalishiga qiziqqan akalarimiz uchun haqiqiy go'zallardan keldi. Qo'ylar bitta turuviga ahamiyatni beringlar jonivorlarni. Mana shunaqa qo'ylardan boqish hammamizga nasib qilsin. Kommentariyaga mashalloh deb chiroyli fikrlarni yozib qoldiringiz, xudo xohlasa zo'rlardan chiqaraveramiz. Puli ham o'ta zo'rda bular. Qo'ylar Haligi zot sifat ekan, yo'nalishida qo'ylar zo'r aka. Zo'r pulga sotilmaydi. Inshaalloh. 700 dollar, 800 dollar yo'q narsa. Gap yo'q. Narxi qanaqa aka bular? Narxi 5 milliondan 10 million bo'lsa доставка sini O'zbekiston bo'ylab 5 milliondan 10 million so'mga Ha. chiqarib berasiz bizni kanalda. Beramiz, ha. Boshqa kanallarda aka bilsangiz bundan balandroq ham chiqaradi, bundan arzon ham chiqaradi. Qo'yni turi bor, Qiziqmas. sizda lekin bunaqa narx chiqmasin endi Telefon aka. qilishsin. Sunnatiga chiroyli qilib o'tib beramiz. Qanchadan o'tib Ikki berasiz? Og'angga 9,5 million so'm bo'lsa beraveramiz. 9,5 millionga. 9,5 millionga доставка si Bor, O'zbekiston aka. bo'ylab. Telefon qilsa chiroyli qilib o'tib beramiz. Telefon qilsa chiroyli qilib o'tib beramiz. Yana. Gap yo'q. 9 million 500 ming so'mga telefon qilsalaring, xudo xohlasa ishlaring bitadi. Mana qo'yni bitta ko'ringda, jonivorlar o'ta ham zo'r. U стойка si ham zo'r ekan bu qo'yda. Ular haqiqiy boqqa odam baraka topib narsalar. Gap yo'q mana. Tozasini chiqaring, dumbasini qarang. Mana shuni kichikrog'i ham bor, kichikrog'i ham 5-6 oylik ham bor. Bu ham chiroyli qilib chiqarib beramiz videoda. Buni yosh oyligini qanaqa deymiz aka? Buni yosh oylik 10 oylikka beraveramiz. 10 oylikka beradilar. Bo'yvasida bittasi 75, bittasi 80. 75 ga olishyapti. 75 ga olaverasizlar mana aka, qo'ylar ko'ringlarni. Dumba quyruqlari ham zo'r ekan jonivorlarni. Mana. Yaxshi narsani, haligi, sifatli narsani narxi arzon bo'lmaydi. To'g'ri. Sifati yo'q narsadan arzon narsani qidirmanglar. Telefon qilaverasizlar, toza sifatligini boqaman deganlarga aloqaga chiqaverasiz. Keyingi partiyalarga o'taveramizmi aka? Keting partiyasiga. Akalar, xudo xohlasa oxirgi partiyalarga qo'chqorda narxi arzon bo'lsa olib tashlab qolman, men boqib yuraman degan obunachilarimiz yetib keldi. Zo'rida mana dumbalarni qarang jonivorni. Yirik, xudo xohlasa. Bo'yvasi necha chiqadi, aka? Qo'y bas 70 ga beraveramiz. Aha, 70 ga ketaveradi, a? 70 beraveramiz. Narxi, xudo xohlasa, arzon. Qo'chqorni, xudo xohlasa, haqiqiy yeb ichishlari zo'r variantlardan, aka. Shoshilib telefonni qiling, Abdullahi akamizda arzon bo'laveradi. O'tgan safar ko'pchilik qo'llab-quvvatlabdi. Xudo xohlasa, bugun ham qo'llab-quvvatlang. Narxini arzon qilib 2026-yilda birinchi syomkamizdan bo'lyapti. Xudo xohlasa, bundan keyingi bundan ham zo'rlardan kelaveradi. Bundan keyin ham yaxshilab qo'llab-quvvatlab tursa, bundan ham maslahat kelishga harakat Gap yo'q. Buni, aka, obunachilarimizga nech pulga beramiz buni? Bitta narxi Bo'lishi. qilaylik, ha. Video juda cho'zilib ketdi. 3,5 million so'mga Toshkentgacha доставка qilib beramiz. Qancha o'tib berasiz telefon qilishsa? Telefon qilsa, chiroyli qilib o'tib beramiz. Telefon qilish Bor, aka. Bu so'rashni ham keragi yo'q. Nimagaki narxi arzon bo'lyapti. Bitta beringchi, akam, makkani beringchi. Alloh, qarang. Alloh. Mana. Sog'lom. Sog'lom. Yeb turgan narsadan qo'rqma. Qonini qarang, qonini chiqqan, aka, nima o'yyapti bu? Makkada. Mashalloh, mana. Gap yo'q. Xudo xohlasa, 3,5 millionga ketaveradi. 3,5 Telefon millionga qilsa o'tib ketaveradi. berasiz. Vodiyga bo'lsa, chiroyli qilib o'tib beramiz. Gap yo'q, mana. Qo'ydi, qarang. Sog'lomini, zo'rini chiqib hozir o'tdi. Aloqaga chiqaverasizlar, haqiqiy go'zallari chiqaveradi bu qo'rada. Telefon qiling, ishingiz bitadi. O'zi ko'pchilik obunachilarimiz bilsa kerak, bu qo'rada qo'y uzilmaydi. Telefon qilishsa, videoga chiqmagan qo'ylarimizdan ham bor, aka. Bor. Yil 16 oy qo'y bor. Kelishaveradi, xolos. Gap yo'q. Videoni oxirigacha ko'rgan ekanlarimizdan Alloh rozi bo'lsin. Sog' bo'lasizlar.